Assalomu alaykum yaxshilar. Bahor faslining tarovatli kunlari ko'pchilikning qalbida muhabbat olovini gurkiratayotgan bir paytda biz M kokteylni boshlaymiz. Shunday ekan, muhabbat ila kokteyldan bahramand bo'ling. 8-mart mashmashalari mashhur ayollardan kimdir sovg'a olib xursand bo'lsa, yana kimdir xafa bo'lib yig'laganicha qoldi. Rayhon ham uyini sotuvga qo'ydi. Ulkar Abdullayevadan kutilmagan yangilik, u 3-chi marotaba ona bo'lish arafasida. Qaltirab turgan dumbala salangangina. Palov yesim geldi, palov yesim geldi. O'tgan hafta ayollar bayramini bir amallab o'tkazib oldik. Tabiiyki, san'atkorlarimiz bu bayramda yelib yugurib ayollarimiz uchun xizmat qilishdi. Qolaversa, ayol ijodkorlarimiz o'z Instagram sahifalarida olgan sovg'alari bilan maqtanishga ham ulgurishdi. Bu narsa tabiiy. Ayol kishi ijodkor bo'ladimi, shifokor bo'ladimi, qaysi kasb egasi bo'lishdan qat'iy nazar, hamma ham olgan sovg'alari bilan maqtanishni xush ko'radi. Biz esa mashhur ayollarimiz 8-mart bayramini qanday o'tkazganligini sizga ko'rsatamiz, taqdim etamiz. O'tgan hafta xo'jayini bilan zo'r restoranga borib, mazali ovqatlarni yeb maza qilishni reja qilgan Shahloxonni eri anchayin original sovg'ani taqdim etdi. Lekin hadiyani qancha miqdorda ekanligini Shahloxon negadir oshkor qilmadi. Ziyoda esa erining qimmatbaho sovg'a bermaganidan norozi. Qanaqa qimmatbaho olmadi? Nega? Nega qimmatbaho olmadi? Mayli, o'zing uchun. Qimmatbaho olmasang, nega qimmatbaho olmadi deysan? Hazillashma, hazillashma. Glavniysi, e'tibor qarang, nima olganligini ko'ramiz. Tayinlangan video emas, lekin bu hozir mehmonlarni kuzatishga chiqqan video. U adasi, so'ray, nima deganing? Bu rahmat. Qutu ichida nima borligini esa xonanda negadir ko'rsatmadi. 8-mart tabrigini uzoq kutgan xonandalardan biri esa Munisa Rizayeva bo'ldi. Men xafa bo'yotdim, qatki bu borligi bo'lib qoshib, bittasi ham telefon ham qilmadi. Hozir o'tirib gruppada yozaman dedim. Rahmat kattakon bola, mana sizlarni juda ham yaxshi ko'raman demoqchi edim. Hey bolachi, yaxshisiz? Eng asosiysi, bunday bayram kuni o'zi uchun tilagan tilaklar orasida turmush qurish ham bor. Ajabmas, tez kunda Munisaxonning to'yiga guvoh bo'lsak. Roshanni ham uylantirish kerak, Begini ham uylantirish kerak. Diyorim mani, biz ko'pmiz hali, xolosyaklar. Biz ko'pchilikmiz. Sizlarga katta rahmat, molodsiz, spasibo ogromnoye za pozdravleniye. Rayhon ham xuddi shunday ijodiy guruhidan olgan bir dasta gul bilan kifoyalandi. Farhod Alimovning nima sovg'a bergani esa negadir oshkor qilinmadi. Super. Rahmat kattakon, rahmat. Hosila Rahimova bo'lsa bayram bahonasida farzandining kichikkina biznesini reklama qilishga ham ulgurdi. Xonandaning aytishi bo'yicha uning qizi mana shunday gullarni o'z qo'llari bilan yasamoqda. Bayramda eng go'zal sovg'a bu gullar hisoblanadi. Tinib tinchimas qizim Mohimbonu mana shunaqa ajoyib gullarni o'z qo'llari bilan yasayapti. Albatta sizga ham kerak bo'lsa, bu yerda atmetka qilaman, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Ha, aytgancha Hosilaxonning tabriklarini eshitarkan siz, uning gapirishlari ham tobora Rayhon shahzodalarga o'xshab borayotganligidan yana bir bora taajjublanasiz. Doim sog'-salomat bo'lib, bahor gullariday ochilib yuringlar. Doim sevib, sevilib yashanglar. Sizlarni judayam yaxshi ko'raman. Bayram muborak. Asal Shodiyeva esa xuddi bayramda sovg'asiz qolib ketgandek post joyladi. Surat ostida esa shunday yozilgan: agar dunyoni faqatgina ayollar boshqarganda urushlar bo'lmasdi, ammo deya jumlaning davomini aktrisa obunachilariga qo'yib berdi. Nilufar Usmonova qolganlardan farqli har bitta olgan sovg'asini o'rtoqlashdi. Hatto qizlarga kelgan sovg'alar ham storieslardan joy oldi. Xonanda olgan sovg'alarning eng kattasi esa safarga yo'llanma bo'ldi.
Hech qanday mubolag'alarsiz shuni aytish mumkinki, ayollar bayramida biz erkaklar ularni har tomonlama xursand qilishga harakat qildik. Ular uchun yelib yugurdik. Ammo mana shunday bayramda ham ularni xafa qiladigan, ko'ngliga azor beradigan insonlar topildi. Ulardan biri xonanda Muhammad Ziyo bo'ldi. 8-mart kuni efirga uzatilgan Xrom loyihasida original tarzdagi chiqishlar bilan ayol ijodkorlar sahnada xrom aylashdi. Erkaklarimiz esa ular uchun yuqori hurmat bilan qo'shiq kuylashdi. Ammo ayollarga bo'lgan bunday iltifot, hurmat xonanda Muhammad Ziyoni chetlab o'tgan yoki bo'lmasam xonanda yulduzlik kasaliga chalingan shekilli, naq sahnaning o'zida aktrisa Huvaydo Jumayevaga nisbatan juda qo'pol va hurmatsiz tarzda yondashdi. Mikrofonni shartta tashladi-yu tasvirga olish jarayonlarini tark etib chiqib ketdi. Ikkinchi muhabbatim deya kuylangan tarona uchun xonanda go'yo tanovor yo'nalishdagi raqs kutgan shekilli. Tanganing ikkinchi tomonini olib qaraydigan bo'lsak, aslida Instagramdagi bachkana chiqishlari bilan tanilgan Muhammad Ziyo bo'lib o'tgan voqea yig'ilgan mehmonlarimizni ham yaxshigina asabini buzib, g'azabini keltirdi va ustoz san'atkorlarimiz shartta o'rinlardan turib, o'z fikrlarini bildirishdi. Huvaydo, go'zalim. Bu aktyorlik mahorati. Juda go'zal ish. Malodets, 5 baho. Mana shu yerda o'tirgan professionallar hammasi bir ovozdan senga ajoyib baho qo'ydi, lekin mana bunaqangi haligi norasmiy san'atkorlar umuman menimcha televizorlarga kelishga haqlimikan? Haligi akaxonlar, ey, bir balolar, ey, deb Instagram ko'tardi buni. Bunaqalarni ko'tar qilib katta sahnalarga olib chiqish kerakmikan? Behurmat qilib mikrofonni taqillatib otib ketishi. Menimcha milliy kanalga umuman bu noloyiq edi, shuning ham ketishi to'g'ri bo'ldi. Huvaydo. Huvaydo, rahmat qizim. Huvaydo, ona qizim, gap yo'q. Sizni professional raqsingizga ham, o'zingizga ham, artistizm qobiliyatingizga ham gap yo'q bolam. Zo'r o'ynadingiz. Lekin bola noto'g'ri ish qildi. San'atga bunaqa bolalar hali noloyiq. Hali sizni yetgan ko'chalarga, siz yetgan ijodga yetadimi yo'qmi? Men hayron qolib tavba qildim. Agar bu bola katta san'atkor bo'lib, bilmayman kimlarning orqasidan u Sherali Jo'rayevlar bo'lib ketsa, ozod bo'lib ketsa, bilmayman, hammamizni yo'q qilib bittadan otarkan-da. Gap yo'q sizga. Huvaydo, malodets. Malodets Huvaydo. Xrom loyihasi efirga ketganidan so'ng bu mavzu ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. Xonanda Muhammad Ziyo ham shu o'rinda o'zini oqlash payida bo'ldi. Meni ikkinchi muhabbatim degan ashulamga bunaqa raqsga tushganliklarini tasavvurimga sig'dira olmadim. Juda ham uyalib ketdim. Juda ham xijolat bo'lib ketdim-da chiqib ketdim sahnadan. Va buni to'g'ri deb bilaman. Qayta-qayta u videoni ko'rdim va chiqib ketganligimdan zarracha afsuslanmayman. Ammo shou-biznes vakillari anchayin boshqa fikrda. Ulardan biri esa Halima xonim bo'ladi. Chiqib ketdim sahnadan. Menga nitto qiluvlar qildi. Mana uoq deb qo'rqitib yubordi debchi, bunaqa intriga qilib portishga qidirmaydi. Mujik shunaqa bo'lish kerakki, o'ziga javob berish kerak. Hech qachon ayol kishini orqasiga bekinib olib gap qilish kerak emas. Bu san'at, bu show biznes esingdan chiqmasin. Bu qozonda kimlar qovuriladi, kimlar qaynatiladi, kimlar dimlanadi, kimdir tegi olib ketadi. Mujik bo'vuringlu, mujik. Huvaydo Jumayevaga keladigan bo'lsak, u haqiqatdan ham ustozlarimiz yuqorida aytganidek haqiqiy professional ijodkor ekanini hech kim rad qila olmaydi. 4 farzandni tarbiya qilish bilan birga ijodini ham birdek olib borayotgan Huvaydo xondan biz yangi va pozitiv chiqishlarni kutib qolamiz. Romeo va Julietta kinosini ko'rganmisizlar? Mana romantika. Mana sevgi, mana qahramonlik, mana jasorat.
Bizi ailede romantikan rıh harbiyem yok. Hı? Min erim mi ne mene? Gapı mene? Bolla kayırdı. Bolla uydu. Ders kıldım ha? O katın bor mu? Ha? Ana şunaki gepleşemiz bizi. Tursu. Dadası dedim. Karayın dedim. Romeo Juliet için zahar içerdi. Dedim. Erim ne dedi? Doğru dedi. O gün bana pişirgen aşın dedi. Yip benim zaharlanıp kaldım dedi. Kurdilan menga qanchalik qiyin. M kokteylining o'tgan sonlarida sizga dunyo yulduzi bo'lmuş Jennifer Lopez o'z uyini sotayotganligi haqidagi ma'lumotni bergan edik. Mashhurlar orasida uy oldi sotishi ancha yil urfga kirib qoldi shekilli, ana endi o'zimizning Rayhon ham uyini sotuvga qo'ydi. Bu xonanda biror marta hattoki ushbu xonadonni suratini ham Instagramga ham internetga ham qo'ymagan. Va bu Rayhon. Ketdi. Uy oldi berdisi reklamalari joylangan Instagramdagi sahifalardan birida qo'yilgan fotosuratlar orasida aynan Rayhonning uyi ham joy olganini ko'rishingiz mumkin. Bu taxminiy fikrlar emas, balki aniq fakt. Esingizda bo'lsa, nishonda ko'rsatuv orqali Sardor Komilov Rayhonning xonadonida mehmon bo'lib, bu hashamatli uy bilan yaxshilab tanishib chiqqan edi. Rayhonning shaxsiy hududi birinchi marotaba. Kameralar bu joylarni fojin qilmoqda. Hayt, u yerda ham kamera bor ekan. Ha. Kim oladi u? Nyanya. Ishonmaysizmi enagalarga? Yo'q. Bu bizaning gostining. Mehmonxona. Ah, rasmlarni qarang, zo'rligini. Mana. Bu ham Akmal aka. А вот это триптих у нас. Если вы заметите, то есть у нас всё с такими символами. Вот это мужчина, а это женщина. Они стремятся друг к другу, а вот их сад любви. И вот видите, она олицетворяет день, а он ночь. Наоборот. Он её бір-бірге ете алмайды, орасы кімді нәрсе қойып қойды. Бірге қойып қоймаймыз ба келесің ортаға? Вот там они вместе уже. Ой, ана, олар бірге. А это куда выходит? Это туалет и подвал. А-а-а. Yaxşı tuvalet, işinden kırışta yugurup hani işten sıra otu bıs. Verhu uzu spal. Ma'lumotlarga qaraganda Rayhonning uyi 550 ming AQSh dollariga baholangan. Xonanda uyini sotayotganligi sababini ochiqlamadi. Shunday ekan, biz ham uning shaxsiy ishlariga aralashmaslikka ahd qildik. Shunchaki Rayhonning bozorini bersin deymiz. Yuqorida uy oldi sotishi mashhurlar orasida urf bo'lyapti deb bekorga aytmadik. Sababi dunyo yulduzlaridan biri Britney Spears ham o'z uyini sotib oldi. 10 million dollarga baholangan uyni sotib olgan xaridorga esa xonanda naqd 2 million dollar chegirma ham qilib berdi. Odatda M Cocktail dasturi orqali sizga xush xabarlarni yetkazishni biz ham xush ko'ramiz va ayol xonandalarimizni farzand kutayotganliklari haqidagi ma'lumotlarni ham taqdim etamiz. Bu safar esa Xulkar Abdullayevadan yangilik. Aynan ushbu qo'shiqni Xulkar Abdullayeva endilikda har kun xirgoya qilayotgan bo'lsa ajab emas, chunki klip orqali yaratgan obrazi yana hayot tarziga ko'chdi. Xonanda 3-chi marotaba ona bo'lish arafasida. 1983 yilda Xorazmda tug'ilgan Xulkar Abdullayevaning shaxsiy hayotidan gapiradigan bo'lsak, xonandaning hozircha 2 farzandi bor. Katta qizi Nursadaf 11 yoshda, kichik qizi Amaliya esa 5 yoshda. Shu o'rinda xonandaning o'zini ham anchagina yosh ko'rinishini biz inkor eta olmaymiz. Chunki Xulkar Abdullayevaning 15 yil oldingi kliplari bilan hozirgi kliplarni solishtiradigan bo'lsak, tashqi ko'rinishda deyarli katta farq yo'q. Biz tez orada xonandadan yaxshi yangiliklarni kutib qolamiz. Yaralangan qush hamon uchmoqda.
Doğru, ozgina boshqacha ohangda sizga yetkazdim, ammo bu ibora aynan Osmondagi bolalar filmidan olinganligini allaqachon bildingiz. Chunki mashhur bo'lgan ushbu filmni hammamiz mazza qilib tomosha qilganmiz va hozirga qadar ham mazza qilib ko'ramiz. Tez kunda esa Osmondagi bolalar 3 kino filmi sizga taqdim etiladi. Ha? Kecha ikkan bo'ldimi? Yo'q. Ko'zingni ko'rsat. Yo'q. Ko'rsa? Mana. Vay. Тишина. Вылетит, да, внимание. Готово. Мотор. Есть. Кадр 75, дубль 1. Есть. Раз. Пошли, ребят. Да. Hozir endi bu film qanaqa chiqadi bilmayman. Ochiqdan ochiqni aytganda umuman men filmimiz zo'r chiqadi va hokazo deyishga odam uyaladi ham bundan kamtarlik bo'ladi. Inshaalloh ko'rarmiz. Nihoyat mana O'zbek kino milliy agentligi pul ajratishdi. U ham ancha cho'zildi. Va meni Jonajon studiya o'sha sochim oqargan studiya O'zbek filmi topshirildi. Zulfiqor aka Musoqov bilan ilk marotaba ishlashim va bundan juda ham xursandman. Meni yonginamda siz uchun taniqli va sevimli bo'lib ulgurgan o'sha Osmondagi bolalar 1-2 qismlarida Xurshid, hayotda esa Davron. Biz Davron bilan tanishdik yaqinda. Juda ham yaxshi inson ekanlar va biz 1 yilda tug'ilgan ekanmiz, tengdoshmiz va mana shu Osmondagi bolalar 3 kino kartinasida biz ham kasbdoshmiz, ham bir oilamiz va bizni o'zimizga yarasha bir chiroyli yo'nalishimiz bor filmda. Biz uchun yozilgan chiroyli liniya bor. Kinoning nomi Osmondagi bolalar 3. Shaxsan o'zim rolimga keladigan bo'lsak, bizni juda ham mashhur Alfiya degan ikkinchi rejissyor bo'lgan aktyorlar bo'yicha ana shu Alfiyani eslab Jamol aka, Zulfiqor aka aynan o'sha Alfiyaga atab mana shu epizodik rolni shaxsan men uchun yozganlar. Hozir shu atmosferani berishga harakat qilyapmiz. Zulfiqor aka kino olsalar, men o'ylaymanki, kichkina bo'lsa ham epizod baribir topiladi menga. Kutamiz har doim yangi ssenariy bo'lganda telefon bo'ladi, keling deb. Keyin ko'pincha men ssenariyni o'qimayman. Hozirda filmning suratga olish ishlari butunlay tugatilgan bo'lib, dublyaj jarayonlari amalga oshirilmoqda. Tez kunda esa Osmondagi bolalar 3 filmi tomoshabinlarga taqdim etiladi. Aynan ushbu tarona bilan mashhurlikka erishgan Sadlam Jarretning ishi ana endi sudda. Tabiiyki inson qaysi kasb egasi bo'lmasin, baribir barchamiz qonun oldida tengmiz. Aniqroq ma'lumot beradigan bo'lsak, xonanda Sadlam Jarret 2016-yilda Parij mehmonxonasida fransuz ayolini nomusiga tegishda ayblanmoqda. Lamjarret 2016-yilda hibsga olinganida Marokash qiroli uni qo'llab, qo'shiqchining sud xarajatlarini qoplagan. Shundan so'ng san'atkor qirolga bag'ishlab qo'shiq yozgan. Joriy yilning 24-fevral kuni esa Parijda bo'lib o'tgan sud jarayonida qo'shiqchi o'ziga qo'yilgan ayblovni rad etdi. Ammo sud majlisida Lamjarretga 6 yillik qamoq jazosi berilgan. Hukmni eshitgan 37 yoshli qo'shiqchi hech qanday munosabat bildirmadi. Uning hukm yuzasidan apellyatsiya berish bermasligi ham hozircha noma'lum. Ijodiy tomonlama olib qaraydigan bo'lsak, u yaratgan qo'shiqlar anchagina hit. Oddigina misol tariqasida yuqorida siz eshitgan Anthem Allem taronasi YouTube tarmog'ida 1 milliard martadan ko'proq tomosha qilingan. Karib dengizi qaroqchilari filmi orqali barchamizga tanish bo'lgan mahoratli aktyor Johnny Depp ana endi aktyorlik gonoraridan tashqari rassomlikdan ham yaxshigina pul ishlamoqda. Johnny Depp mahoratli aktyor bo'lish bilan bir qatorda iste'dodli rassomdir ham. Yigit kishiga 40 hunar ham oz deganlaridek, 7 oy ichida Depp o'zi chizgan suratlardan $9,620,000 dollardan ortiq daromad topgan.
Karib dengizi qaroqchilari filmi yulduzi jurnalistlarga uning san'atiga qiziqadigan insonlarning borligidan juda ta'sirlanganligini ta'kidlagan. Ijodkor iyul oyida birinchi Do'stlar va qahramonlar to'plamini sotuvga qo'ygan edi. Bu Deppning pop art uslubida yaratilgan to'plami bo'lib, unda musiqachi Bob Marley, yozuvchi Hunter Thompson, aktyorlar Heath Ledger va River Phoenixlarni portretlarini ko'rishingiz mumkin. Shou-biznes olamidagi eng so'nggi yangiliklar va aniq-tiniq ma'lumotlarni har doimgidek M Cocktail orqali kuzatib boring. Bugunchalik sizga taqdim etmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Yaqinlaringizdan sevgi muhabbatingizni, shirin so'zlaringizni ayamang. Hozircha esa xayr ajlar.